Assalomu alaykum ahli YouTube, hamkor turbagi bizda ratan sotuvchilarimiz Samarqand Katta Qo'rg'onga hozir mashina kelyapti. Shuni yuklab chiqa boramiz. Deko fasonlarimizdan Uxon taxtalarimiz. Abi million fasonlarimiz ham ketadi. Samarqand Katta Qo'rg'onga. Abi deko fasonimiz mix varianti. Ekrandagi nomerga aloqaga chiqib olasizlar bemalol. Mo'ljal Farg'ona viloyati Bo'yda tumani, Kamar qishlog'ida. Mo'ljal metan zaprak piyonida. Kimgadir shunday stanok stol sullari chiqarish uchun stanok kerak bo'lsa, sinovlar ham mavjud. To'qishni o'rganaman deganlar bo'lsa, to'qishni ham o'rgatamiz. Stanok olganlar uchun svorkalarni, karkaslarni yasash uchun mavjud. To'qish jarayonlari ketyapti.